Вечером расчет harom. Всё. Я тебе ничего не должен, ты сам нас отпустил. Ammangni qo'toslab siksa mazgini. Амандаске, вот именно. Sikay bu ikkita kundosh haromilar. Haromiga yetsinmi? Yana bitta haromi zapasda ham bor bular. Ye. Artiqil. O ammang nomiga sikaylar, voy расчет deyapman. O'yin qilaylik chiroyli. Скажи, Атланта, haqqimni ber. Пускай делает. А камамбер. Nima? Правильно? Haqqingdan Akala ber. spalniga kirib yot. Ammang sikayligidan kirib beraman, haromi. Угу. Сейчас научусь узбекскому. Yo, haqqimni ber deydimi bu haromi? E, to'g'ri narsa o'rgat, yaxshi o'zbekcha to'g'ri so'zni o'rgat, haqqimni ber deb o'rgatasanmi haromi? To'g'ri so'zni o'rgat, e. E, xalq aytsin qilaman. Mana agar Super. akalar.